Bizning klinikamizda bepul tabobat boshlandi. Stomatolog, terapevt, urolog, xirurg, laboratoriya, hamma sharoitlari bor. Kim xohlasa, kelib laboratoriyaga analiz topshirsin. Xohlagani stomatologga, urologga kiradimi, ginekologga, hammasi bepul bo'ladi. Bizning shartimiz, biz Moskva shahridamiz, metroli binodamiz. Bizning shartimiz mana shu kanalga obuna bo'lish, hatman obuna bo'lish kerak. Mana shu oxirgi 10 ta videoga kommentariy yozish kerak. Ko'p kommentariy, интересный kommentariy yozasizlar va videolarni поделиться qilish kerak va oxirgi mana videomizda история qilish kerak. Mana shu shartini hammasini bajarsalaring, inshaalloh yakshanba kuni подбор bo'ladi. Mana shu Instagramdan qaysi kim активно mana shu kommentariy, поделиться, история qilgan bo'lsa, o'shani tanlab chaqiramiz. Kelib, marhamat, dushanba kuni, seshanba, chorshanba kuni analiz doktorlarga kiradimi, hammasi bepul bo'ladi. Rahmat.